Hurmatli tomoshabinlar, sevimli serialingizni o'tkazib yubormaslik uchun obuna bo'lishingiz hamda qo'ng'iroqcha belgisini yoqib qo'yishingiz mumkin. Eng sevimli telekanalingizda. Marhamat, tomosha qiling. Ko'prosiz o'mindan qilib beraman. To'yimiz uchun ta'til oldim. To'ydan keyin mazza qilib, Asaloyga ketishimiz mumkin. Senga super qaynona tushgan. Rosa havasim keladi senga. Siz qidirayotgan jinoyatchiga ko'zim tushdi. Sizda yo'qolgan buyumlar bor ekan. Bu nomard har doim qochib yurgan. O'g'lingizdan ayrildingiz. Yuragimga o't yoqma. O'zi tamom bo'lganman, o'lib qolaman hozir. Ha, o'g'ribachcha, tuzumni yeb tuzlig'imga tupirdingmi? Kimdir podstava qilgan. Sevgan inson hech qachon ovoz chiqarib sevaman deb baqirmaydi. Umid Mavlonov, birinchi nikohmi? Ha, birinchisi. Meni ikkinchi nikohim. Bor, onangni chaqirib chiq, o'g'lim. Agar ishi tugagan bo'lsa, birga ketamiz. Dada, soat endi 4 bo'ldi-yu. Menimcha oxirgi bemorlari bor. Sal kutib tursa-chi. Kirib ko'r o'g'lim, har doim ham bemor bo'lavermaydi-ku. Dada, doim oyimni eshiklari tirband bo'ladi. Chunki meni onam mashhur shifokorlar. To'g'ri, kechasi ham keladi-ku. Menga qara, bitta kirib ko'r bolam. Bo'lmasa ketaveramiz. Onamni ko'rmasang tura olmaysan? Yoshing katta bo'lganda shunaqa bo'lar ekansan. Dada, bugun siz bilan borishimiz kerak. Boramizmi? Onang chiqsin, maslahat qilamiz. Yaxshi. Xavotir olmang, hammasi yaxshi. Chandiqlaringiz yaxshi bitgan. Lekin maxsus gel sursangiz, hammasi o'tib ketadi. Lekin siz tezda o'zingizga qaytibsiz. Aslida farzandli ayolga hech ham o'xshamayapsiz. Men sizga hozir dorixonadan tayyorlangan gel yozib beraman. Bu gel aynan mana shu chandiqlarga maxsus gel. Shuni kechki payt sursangiz, tezgina bitib ketadi. Rahmat. Lekin rosa qiynaldim. To'g'risini aytsam, o'lib qolsam kerak deb o'yladim, lekin o'lmadim. Odamzod agar nafas olsa, hamma narsa ichidir ekan. Hali juda ham yosh ekansiz. Nimaga qiynalasiz? Mana. Mayli, hammaga dardimni aytib nolishni yomon ko'raman. Mayli. Hammasi o'tib ketdi. Asosiysi hozir hammasi yaxshi. Ota-onam meni qo'llab-quvvatlashyapti. Yordam berishyapti. Mehribonlarim atrofimda. O'sha monstrlardan qutilganimga xursandman. Xo'sh, endi nima qilmoqchisiz? Magistraturani bitirib, yana o'qiyman. Ilmiy ish qilaman. Mavzuim ham aniq bo'ldi. Ayollar zo'ravonligiga qarshi kurashish. Va abuser erkaklardan himoya qilish. Shu haqida. Menga ham aynan shu mavzu yoqardi. Agar bilsangiz, men ham ayollar klubiga a'zoman. Singlim, meni oldimga har kuni, har xil boshiga tushgan musibatli kelinchaklar, jabr deydi ayollar ham kirib turishadi. Hammasi eridan, qaynonasidan zulm ko'rgan ayollar. Afsuski, ular og'ir xastaliklar bilan menga murojaat qilishadi. Bular hammasi ruhiy kasalliklardir. Singlim, ayollarning ruhini davolatish kerak. Keyingina jismini. To'g'ri.
Meni ham o'sha klubga qo'shishni iloji bormi? Balki foydam tegar. Men bir nechta tilni bilaman. Hozir huquqni ham o'qiyapman. Albatta qo'shaman. Biz qancha ko'p bo'lsak, shuncha yaxshi. Raqamingizni ayting, men yozib olaman. Keling, telefonimga yozib olaman. 97lik. 400 7801. Telegram guruhimizga kiritib qo'yaman. Bo'ldi, xo'p. Unda men keta qolaman, xabarlashamiz. To'xta, shoshmay turing. Ismingiz Diyora edi. Diyora Tolipova. Diyora. Rahmat sizga. Salomat bo'ling. Siz bilan albatta bog'lanamiz. Rahmat. Biram shirin qiz ekan. Bekorga Said uni yoqtirib qolmabdi. Eridan ajrashgan ekanda, ming afsus. Bu taqdirmi yoki tasodif? Tasodif. Tasodif? Tasodiflar tasodif emas. Balki siz bu yerda nima qilyapsiz? Ayollarning klinikasida. Onam shu yerda ishlaydilar, shifokor bo'lib. Olib ketgani kelgandim. Mayli, yaxshi yetib oling. Balki sizni uyingizga borib qo'yarman? Yo'q. Kecha borib qo'ydingiz, shuni o'zi yetadi. Yana dadam bizani kutib olmasinlar. To'g'ri. Yaxshi qoling. Yaxshi qoling. Mayli. Ey xudoyim, bu nima ko'rgilik? Yonimda muhabbatim o'tib ketdi-yu, lekin hech narsa qila olmadim. Said, shunchalik g'amchorasizsanki, hattoki va'dangni ustidan ham chiqmading. Dadamni olib kelaman deganmiding? Deganding. Bugun esa jimsan. Shunaqa qo'lingdan kelmaydigan ishga va'da berma. Qani, kelinglar. Mana. Mana shu xona sizlarga. Agar ma'qul kelmasa, tepada ham xonalar ko'p bo'nu? Yo'q, hammasi zo'r. Rostdanmi? Sen qayerda yotasan, Botirjon? Men bu yerda yotaman. Qani. Hoppa. Bonu, sen bemalol narsalaringni joylashtir, xo'pmi? O'zingni uyingdek his qil. Axir sen meni qizimsan. Bu seni uying. Ha? Nima bo'ldi senga? Biror narsadan xafamisan? Yo'q. Hammasi joyida. Aniqmi, hammasi joyidami, Bonu? Ha. Bemalol narsalaringni joylashtir. Biror narsa kerak bo'lsa, tepaga chiq, xo'pmi? Yaxshi dam ol. O'zim o'rgilay sendan. Sen kelib uyimiz ham to'ldi. Bag'rim ham to'ldi. Yaxshi dam ol. Xo'p. Xo'p, mana joylash bemalol. Botirjon, yaxshi dam olgin. Xayr. Botir, bu yer menga unchalik yoqmayapti. Menga yoqdi. Shira-shira ovqatla berishar ekan. O'rindiqlarni ham qarang, yumshoqqina. Ano jiyanini ko'rdingmi? Sal g'alatiroq ekan. Oldimda ovqat turganda qararmidim. Meni to'g'rimga o'tirib olib, o'qrayib o'tirdi. Xuddi bizni uyinib qo'yotgandek. Opa, asabiylashmang.
o'rganib ketadi. Uxlaylik. Men biron uyda uxlay olmayman. Direktornikida uxladingiz-ku? Qo'ysingiz-chi. Men uyqum keldi, men uxlayman. Menikini ham taxlab oling. Bo'pti. Xo'p, xo'p. Ona mumkinmi? Ha, kiyo o'g'lim. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Men uni ko'rdim. Kimni? Diorani. Au, sizni qabuliga keldimi? Hmm? Xonamga olib kirib, uni ko'rigidan o'tkazdim, bolam. Menga bunaqa qarama. O'zi qabulimga yozilgan ekan. Men qayerdan bilay? Oddiy bemor deb o'yladim. Xo'sh, bemor borasida fikringiz? Yaxshi. Sog'lom, aqlli qiz ekan. Xo'p, yoqdim oyijon. Qalay? Aytgancha, bugun kechga dadam bilan birga dadasini oldiga boramiz. Nima? Yo'q. Yaxshi degani bu kelin qilaman degani emas. Boshqa bu haqida o'g'lim. Gap bo'lmasin. Xo'p. Ona. Pastga tusharsiz, dadam kutyaptilar. Hozir tushaman. Xo'p. Hurmatli tomoshabinlar, sevimli serialingizni o'tkazib yubormaslik uchun obuna bo'lishingiz hamda qo'ng'iroqcha belgisini yoqib qo'yishingiz mumkin. Eng sevimli telekanalingizda. Marhamat, tomosha qiling. Uxlamadingmi? To'xta. Qo'yvor. Qo'yvor qo'limdan, manyak. Qo'yvormasam-chi? Nimaga kelding? O'zing nima olib keldi-ku? Unda chidab yashaysan. Tushundingmi? Har kuni meni xonamda men bilan yotasan. Nima? Menmi? Ha, sen. Qing degan ovozingni eshitsam, mendan ko'rasan. Marras. Meni onam olmasdan oldin o'zini himoya qilishni o'rgatganlar. Marras. Qolmaymiz. Said o'g'lim? Said.
Pastga tusha qol, ovqat tayyor bo'lgan edi. Nimaga ishingni qulplab olasan? Gaplarimni eshityapsanmi, Said? Ona, ovqatlangani chiqmayman. Axir seni yosh ko'radigan ovqatingni tayyorlab qo'yganman. Yemayman, ona. O'zingiz yeyveringlar. Shunaqami? Jahl qilib, bo'lmasam och holatda yotgan xonangda. Ha, onasi? Tinchlikmi? Bu g'lizga uqtirib bo'lmaydi. Ovqatga chiqmayman deb zarda qilib yotib olibdi. Bo'ldi, bo'ldi. Asabiylashmang. Asabim buziladi-da. To'g'ri tushuning. O'g'liz xayoli joyida emas. U sevib qo'ygan. Bugun xayol bilan bemorga boshqa dori yozib yuboribdi. O'lib qolishga sal qoldi. Mendan rosa gap eshitdi. Zo'rg'a uyga olib keldim. ...28 yildan beri shu o'g'limizni ko'ngliga qarab kelyapmiz. Nima desa xo'p deb kelyapmiz. Ja bo'lmasa u ham ota-onani hurmatini qilib bizni ko'nglimizga ham qarasin axir. Bu safar endi o'lchizga xo'p demayman. Meni ham orzu-havaslarim, do'st-dushmanlarim qarab turibdi. Ha, Rano, kimni kelin qilib olib keladi deb poylab o'tirganlar yo'q emas. Men erdan ajralib uyga qaytib kelgan bir qizni uyimga olib kelmayman. Tushundingizmi, Aziz Kamolovich? Ey xudoyim, yuragim yonib ketyapti. Siz ona emassiz-da, hech narsani tushunmayapsiz. Rano Botirovna, qo'ying endi. Bo'ldi, hammasi yaxshi bo'ladi. Qachon? Qachon yaxshi bo'ladi? Shuncha yil o'qitdim. Pulimizni sarf qildik. Shu o'g'limni o'sha yerda o'qishni bitirib O'zbekistonga qaytib kelgandan keyin uni uylantiramiz deb niyat qilgan edim. Oxiri nima bo'ldi? Turmushga chiqib, yerda ajralgan qizni uyimga kelin qilib olib kelamanmi? Yo'q. Bunga aslo yo'q deyman. Meni orzularim, niyat qilganlarim shu bo'ldimi? Rano. Bolamiz o'zida emas. Aqli joyida emas, tushuning. Yo'q. Bu narsani men hech qachon tushunmayman. Tushunishni ham istamayman. Assalomu alaykum, dadajon. Va alaykum assalom. Keldingmi, qizim? Ha, keldim. Yaxshi bor, keldingmi? Rahmat, dada. Kechagi yigit dadamni olib kelaman deb ketgandi. Shu yigit kelmadi-ya? Ko'rdingmi, qizim? Yigitlar shunaqa. Ermak uchun nimalar demaydi? Shuning uchun hammani ham gapiga ishonaverma. Hammani ham o'zingga yaqin olaverma. Dada, ertalab o'qishimga kelgan ekan. Men unga hammasini tushuntirdim. Biz bir-birimizga mos emasmiz dedim. Balki shunga dadasini olib kelmagandir. Mayli qizim, sergak bo'lgin deyman-da. Saroblarga ishonib qolma. O'zingni tenging bir kun keladi. Faqat shoshma, shoshilma. Bu dunyo soxta odamlar ko'p. Soxtani aslidan ajratish uchun esa senga vaqt kerak. Yana aldanib qolmagin deyman-da, qizim. Xo'p, dada. Yaxshi ham siz borsiz. Ke, qizim. Qizim, ona qizim. Botir, tur! Botir! Opa, aziz yo'qli! Tur, ketamiz, Botir! Maktabimiz bor deb uydan qochamiz.
Qancha ketamiz? Bilmadim. Bu yerda men bir kun ham qolmayman. Kechasi umuman uxlamadim. Tong otishi shunaqa qiyin bo'ldi, Botir. Ano jiyani jinniroq ekan. Qochish kerak, Botir. Opa rostdan ham jinnimikan? Ha, shunaqa. Feruzabaga indima. Biz ham maktab ketdik deb ketamiz. Xo'p. Tur, Botir, tur. Xo'p. Said Azizovich, 8-inchi palatadagi bemor o'lib qoldi. Yuring tezroq. Nima? Xullas. Avtosalon ochamiz. Xo'sh. Hozir odamlar pulni ko'tarib, mashina ololmay yuribdi. To'g'ri aytasiz. Bir kunga ochilganda odamni ko'rdingmi? Uryuqit bo'ldi, to'polon bo'ldi. Pul bor, mashina yo'q. Siz qanaqa ish qilmoqchisiz? Xitoydan mashina olib kelmoqchimisiz yoki GMdan mashina olmoqchimisiz? Esing joydami? GM bilan shartnoma qilish uchun katta puling bo'lish kerak. Tankang bo'lish kerak. Qana qilib ochasiz, xo'p? Xullas, eshit. Biz odamlardan pul yig'ib, keyin suramiz. Hozir 6 oygacha tadbirkorlar tekshirilmayapti. Instagram tirs reklama target. Tamom, pul yog'ilib keladi. Men bunaqa ishlarni qilganman. Bilaman yo'l yurug'ini. Qatto ochamiz, xo'p. Sen ko'chani yuzdan ijaraga joy topasan. Xo'p. 3-ta 4-ta xonasi bo'lsin. 2-ta qiz qo'yamiz 2-ta xonaga. Xo'p. Bittasi o'zimizning xonamiz bo'ladi. Tushundingmi? Tushundim. O'sha yerda ochamiz. Trend Auto deb qo'yamiz. Trend Auto. Hammasini o'ylab qo'yibsiz o'zingiz. Ukam. Men qichiydigan joyimni qashib yuraman. Yomonsiz, aka, yomonsiz. Unda qilish kerak, aka. Sirasi qilish kerak. Birinchi navbatda reklama olamiz hozir. Bitta yaxshi avtosalon gaplashgin, mashinalarni oldida video olamiz. Keyin uni targetga qo'yamiz. Tushundim, aka. Tanish avtosalon bor, xuddi siz aytgan. O'sha yerga boramiz. Xo'p. Hurmatli tomoshabinlar, sevimli serialingizni o'tkazib yubormaslik uchun obuna bo'lishingiz hamda qo'ng'iroqcha belgisini yoqib qo'yishingiz mumkin. Eng sevimli telekanalingizda. Marhamat, tomosha qiling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi dam oldingizmi? Rahmat. O'zingiz yaxshi dam oldingizmi? Voy. Yaxshi yotib turdinglarmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qani? Kelinglar choyga. Yo'q, biz maktabga kech qolayotgandik. Voy, a bir piyola choy ichmasdan hech qayerga ketmaysizlar. Qani, kelinglar. Kel Botirjon, o'tir. Kel qizim. Xo'p. Qani? Kel. Kel aqqa, o'tir. Bolon. Dadasi nonni sindiring. Qani? Yaxshi. Qani? Olinglar. Dadasi choyga qarang. Voy, o'zim o'rgilaysizlardan. Qani? Olbanu, qizim. Qani? Dadasi, joyga qarang. Olaqa. Botir, ol. Ol, bolu. Qizim. Xo'p. Qani? Botirjon, divan yoqdimi senga? Yoqdi. Olaqa. Hozir. Olbanu, qizim, qani? Banu, qizim, ol. Ol, aqa. Ha, kel, aqa, yaxshi dam oldingmi? Kech oyga. Kel, aqa. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ke, o'tir. Yaxshi dam oldinglarmi? Ma, choyingni ich. Rahmat. Olinglar. Bo'ldi. Biz ish bo'ldik. Endi ketishimiz kerak. Botir, tur. Qo'y,
Nonini yevasin bolam. Ol Botirjon oxirigacha ye. Yo'q, biz kech qolyapmiz. Amaki, Feruza opa. Hammasi uchun rahmat. Nega unaqa deysan? Kechqurun ko'rishamiz, xudo xolasa. Qani dadasi? Amin. Alloh o'z panohida bo'lsin. Mayli, ehtiyot bo'lib boringlar, xo'pmi? Xo'p. Biror narsa buterbrod qilib bersammikin, Botirjonga? Yo'q, shart emas. O'tir. Qo'yib o'ring. Xo'p. Yaxshi boringlar. Rahmat. Yaxshi qoling. Xonim. Choyni ham oxirigacha ichmadi-ya. Xonim. Labey. Bonu, g'alati ko'rmadimi? Unga uyimiz yoqmadi shekilli. Yo'g'e. O'zim ham hayron bo'ldim. Hammasi uchun rahmat deganiga. Yugurgilab qochgandek bo'ldi. Menga qara. Sen biror nima demadingmi? Men nima ham deyman, amma? Qara. Biror narsa sezadigan bo'lsam, yaxshilik kutma mendan. Said, Aziz Obidovichning o'g'illari bo'lgani uchun hammasi yopti-yopti bo'lib ketdi-da. Ha, bechora odam o'ldi ketdi-ya. Boshqasi bo'lganda qamalardi. Aka, bu yerda hech qachon doktorlarning aybi bo'lmaydi. Hammasi o'z ajali bilan o'ladi-ku. Hech kim hech narsani isbotlab bera olmaydi. To'g'ri-ku, lekin tuzalaman deb kelgan odamni o'liga chiqsa yaxshi emas-da. Ha, deb o'ylavermaylik. Kasallik varaqasini tezroq to'ldiraylik. Xo'p. Assalomu alaykum, mumkinmi? Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Sizning yoningizga keldim. Sizga katta rahmat aytgani keldim. Meni 3-chi bosqich saratondan qutqardingiz. Shuncha oy sizda davolandim. Bugun tekshirtirgandim, hammasi yaxshi chiqdi. Men saratondan tuzalibman. Rahmat, tabriklayman. Siz uchun xursandman. Ilohim baraka toping. Sizdagi shifokorlar ko'paysin. Umrbod sizni duo qilib o'taman. O'la o'lgunimgacha. Rahmat, rahmat. Qo'lingiz dard ko'rmasin. Salomat bo'ling. Rahmat, rahmat sizga. Xo'p, sog' bo'ling. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Said Azizovichmi? Ha, Said Azizovichmi. Menga sizni tavsiya qilishgandi. Menda saraton boshlanibdi. Saratonni nechinchi bosqich ekan? 2-chi bosqich. Yoshingiz nechida? 22 daman. Ha, okey jonim. Ko'p energetik ichganmidingiz? Ha, shunaqa. Oshqozonni chiritibsiz-da. Qarang, unda unaq qilamiz. Xo'sh,
Bizni klinikada bosh vrachimiz bor. Aziz Kamolovich. Shunga murojaat qilasiz. Nimaga? Men sizni deb kelgandim. Ha, men bugun ishdan bo'shadim. Aka siz borligingiz uchun kelgandingizda. Aziz Kamolovichim, yaxshi doktor. Mayli, xo'p. Salomat bo'ling. Aytganimni to'g'rilab qo'yinglar, xo'pmi? Birgalashib. Xo'p, bo'ladi. Gaplashamiz. Bo'pti. Xo'p. Aziz Kamolovich, yaxshimisiz? Rahmat. Nima gap? Said ketib qoldi. Qayoqqa ketadi? Bilmayman. Narsalarni yig'ib chiqib ketdi. Navbatda turgan bemorlarimizni boshqa shifokorlarga tarqatdi. Arizasini yozib chiqib ketdi. Nimaga ketadi? Eshitmadingizmi? Yo'q, nimani? Majlisda edim, hozir chiqdim. Kechagi bemor o'lib qoldi. Nima? Qachon? Ertalab. O'zi ahvoli og'ir edi. Zo'rg'a og'riq qoldiradigan dori bilan ushlab turgandik. Menimcha kechagi dori yomon ta'sir qilgan. Yaxshi ish bo'lmabdi. Essiz. Uydagilarga yetdinglarmi? Yo'q hali. Mayli. Men o'zim qo'ng'iroq qilaman. Hammasini tushuntiraman. Tushunarli. Ha, hamshiralarga ayting. Menga kasallik varaqasini bersin. Xo'p bo'ladi. O'zi shundan qo'rqgan edim. O'lib qolmasin degandim. Said ketdi. Endi kelmaydi. Shifoxonaga qadam ham bosmasa kerak endi. Eh, o'g'lim, nega xato qilding? Jalol! Jalol dedim senga. Ha, amma. Tinchlikmi? Tezroq tush. Hozir. Nima bo'ldi? Nima gap, amma? Menga qara. To'g'risini ayt. Sen Bonuga hech narsa qilmadingmi? Hech narsa demadingmi? Nima qilaman men uni, amma? Yosh qizcha bo'lsa, yosh bola bo'lsa, nima qilaman unga? Nima ham deyman? Sen pismonni qo'lidan hamma narsa keladi. Boya pochchaning oldida gapirmadim. It quvgandek ketdi qiz. Pastga tushib qarasam, hamma kiyimlarini yig'ishtirib ketibdi. Bu bekordan bekor emas. Ha? Bilmayman, amma men. Qattan bilaman. Qara bola. Men bolamni endi topdim deganimda. Sen orqali yo'qotishni xohlamayman. Endi bag'rim to'ldi deb turgandim. Qo'ying, amma. Baribir sizni bolangiz emas, jiddiyot begona-yu. Bas. O'chir ovozingni. Bano meni bolam. U meni bolam. Sen buni qayerdan ham tushunarding? Bilganingizni qiling. Bekor seni Turkiyadan olib ketman o'zi. Hurmatli tomoshabinlar, sevimli serialingizni o'tkazib yubormaslik uchun obuna bo'lishingiz hamda qo'ng'iroqcha belgisini yoqib qo'yishingiz mumkin. Eng sevimli telekanalingizda. Marhamat, tomosha qiling. Ha, o'g'lim. Tinchlikmi? Qo'lingdagi nima? Gapir. Nimaga indamaysan? Gapirmaysanmi? Tinchlik. Ishdan bo'shadim. Nimaga? Bir yaxshi ishlab yurgan eding-ku. Shunaqa bo'lib qoldi.
Endi ishlagim kelmay qoldi. O'zidan o'zimi? Ha. O'ylab qarasam, men yaxshi shifokor emas ekanman. Odamlarga ziyonim tekkuncha ishlamay qo'ya qolay. Said bolam, bolaligidan bizaga havas qilib 10 yil o'qib kelding. Oliy toifali shifokor bo'laman deb maqsad qo'ygan eding. Xudoga shukr, biliming ham a'lo darajada. Biz dadam bilan oxirgi paytda sen bilan g'ururlanib, faxrlanib yurgan edik. Nasib qilsa hali kandidatki aspiranturani yo'qlaysan deb. Endi bo'lsa-chi, birdaniga shifokor bo'lgin kelmay qoldi. To'xtab tur. Sen men bilan menimcha qazalashyapsan. Rostini ayt. Aqli xushing. Joydan o'zi seni. Meni qo'rqitma o'g'lim. Onajon, aqli xushim joyida. Kech bo'lmasdan to'xtatish kerak. Boshqa bu sohada ishlamayman. Boshqa sohada ishlamoqchiman. Ha, bo'ldi bola, meni mazamni qochiryapsan. Xo'p, mayli. Bu shifokorlikni chetga surib qo'ysang, unda qaysi kasbni tanlaysan? Har holda bilsam bo'ladimi? Ha, seni qo'lingda nima o'zi keladi? Hali o'ylab ko'rmadim, oyi, bilmadim. Keyin aytaman. Amerikada ish ko'p. Masalan, pizza tashishi mumkin. Voy astag'firloh. Buni qara-ya. 10 yil o'qib, endi kelib-kelib o'sha Amerikaga borib pizza tashimoqchimisan? Ha, nima qipti? Zato meni deb. Odam bo'lmaydi. Odam o'ldi dedimi? Bulakingiz ekan. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ishingizni qilavering. Shahzodaxon, kechagi dorini olib chiqing. Xo'p bo'ladi. Mana. Olib keldingizmi? Voy toba, sanasini o'zgartirib qo'yishibdimi? Ha. 6 oy muddati o'tib ketgan ekan. Vijdonsizlar. Nimaga bunaqa qilishadi? Qimmatdorlarni shunaqa qilishyapti. Tashlab yuborish u oldi. Sanasini o'zgartirib sotuvradi. Xudodan ham qo'rqmaydi bular. Demak, Said noto'g'ri yozmagan. Bu dori qonni yuvadigan beziyon dori. Nimaga bunaqa bo'ldi dedim, ha? Mana endi tagiga yetdik. Ha, murdani laboratoriyaga yuboring. Skretsiya qilishsin. Hammasi qonuniy bo'lsin. Xo'p, bo'ladi. Keyin uydagilarni chaqirib, bu dorini qayerdan olganini aniqlashsin. Xo'p, bo'ladi. Singlim, siz Melisa chaqiring. Xo'p, bo'ladi. Dorini qadog'ini olib qo'ying. Melisa kelganda berasiz. Xo'p, bo'ladi. Boravering. Tayyormi? Aha. Azizlar, sizga ham shunday avtolar kerakmi? Shoshilasiz. Biz sizga imkoniyat yaratib beramiz. Aha. 3 yilga foizsiz xohlagan avtomashinangizni olishingiz mumkin. Trend Auto. Siz haqingizda qayg'uramiz. Biz sizni kutamiz. Qalay? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'g'lingiz qani? Xonasiga kirib ketdi. Hamma narsalarini yig'ib uyga olib ketdi. Har tugul ketdi-yu. O'zi nima bo'ldi? Aziz Kamolovich, menga tushuntirib bersanglarchi. Ranaxon. Saytda qo'lida davolanayotgan bemor bugun o'lib qopti. Chunki o'g'limiz o'zini kechira olmayapti. Lekin bu uning aybi emas. Men aniqlashtirdim. Dorni vaqti o'tgan ekan. Laboratoriyadan ham javobi chiqdi. Nima bo'lsa ham bir odam o'libdi.
Essiz. Said ko'ngli sovmasin degandim. Xato qilgan odam bu kasbda hech qachon o'smaydi. Buni o'zingiz ham yaxshi bilasiz. Aziz Kamolovich. Lekin shifokorni xato qilishga haqqi yo'q. Uning xatosi kechirilmaydi. Lekin u ham odam. Siz ona bo'lib gapiryapsizmi bu gaplarni? Siz shifokor ko'zi bilan qarang, Rano Botirovna. Unda gapim yo'q. Men Said bilan gaplashib chiqay. O'g'lim bechora endigini ishga joylashgan edi. Oxirgi paytlarda bemorlardan faqat u haqida minnatdorchiliklarini eshitib kelayotgan edim. Bu nima ko'rgilik? Hammaga ham sinov keladi. Men kirib chiqay. Bolalar, nima qilib o'tiribsizlar? Darsingizga boringlar. Bo'linglar tez-tez. Bo'linglar, bo'linglar. Qani, kech qolasizlar. Bonu, tur. Ustoz, ustoz. Ha? Uyg'otmay qo'yavering, uxlasin. Nega? Darsga kirish kerak-ku. Hozir algebra darsi bo'lsa, darsdan qolib ketadi-ku. Siz o'tayotgan mavzular u baribir biladi-ku. Ustoz u kechasi bilan pizza tashib chiqqan. Uxlursin, uxlamagan kechasi bilan. Hozir ularni uyi ham yo'q, haydab yuborishgan. Ko'chada uxlayapti shekilli. Birpas uxlavasin shu yerda ustoz. Shunaqami? Bilasiz-ku, algebrada yaxshi o'qiydi. Shu, bilaman, bilaman. Mayli, sizlar darsga kiringlar. Xo'p. Xo'p, ustoz. Bechora shu qizga rosa qiyin bo'ldi. Ne ketib qolding? Boshqa qolmasdim dedi. Uyatdan boshimni ko'tara olmadim. Laboratoriya javobi chiqdi. Sen noto'g'ri dori yozmagansan. Ular muddati o'tgan dorini olib kelishgan. Aniqlashtirdik. Qo'ysiz-chi dedi. Meni aldamang. Bunaqa paytda men bolamni ayab o'tirmayman. Rostini aytaman. Seni yoningni ham olmayman. Hamma qilgan ishiga javob bersin. Ha, Amerikaga bitta bilet. Ha, Washingtonga bir kishiga. Imkoni bo'lsa tezroq. Ertaga yoki indinga. Zudlik bilan. Ketmasam bo'lmaydi. Ketishim kerak. Endi qayoqqa boramiz? Bilmayman. Maktabda qolamizmi? Agar joy topolmasak, shu yerda qolamiz. Bu ham boshindagi bir sinov ekan. Ona sifatida. Qolaversa shifokor sifatida men aminmanki, sen buni xohlamagan eding. Bolajon, endi sen uy olaman deb yurmagin, xo'pmi? Chunki mana shu uy sen bilan ukayniki bola. S-Play platformasining yangi obunachilari uchun ajoyib yangilik. Endi S-Play platformasini promokod orqali bir kun bepul tomosha qilishingiz mumkin. Buning uchun S-Play ilovasini yuklab olasiz va ko'rishni bosish tugmasini bosasiz. So'ng ro'yxatdan o'tish tugmasini bosgan holda maxsus maydonga elektron pochta manzilingiz yoki telefon raqamingizni kiritasiz va o'zingizga qulay bo'lgan 6 xonali parolni kiritib, keyingi maydonga uni takror kiritasiz. Shu tariqa sizga yuborilgan kodni kiritgan holda ro'yxatdan o'tishni yakunlaysiz. Keyin esa akkaunt bo'limiga kirasiz va to'lov va balans bo'limini tanlaysiz.
Promokod uchun ajratilgan maxsus maydonga qizim yoki kino so'zini katta harflarda kiritasiz. So'ng esa saqlash tugmasini bosasiz. Promokod muvaffaqiyatli tasdiqlanganidan so'ng ilovadan bir kun davomida bepul foydalanishingiz mumkin.